Mən bunaqa ot ketdən 1 il yürsəylə bolar. Mən qaraylar. Vox. Maşallah. Aka qancı soruyorsunuz? Selamünaleyküm. Aka yaşı 7'den 8'ge ötüldü Xudo xolasa. Narxı 10 bin dolar kamı var ekan. Ozu boğaz, biye ekan. Neçinsi ki bu Xudo xolasa? Üçüncüsü ki? Bozar kanca kalırsın. Tamam da. Narxı yokuşmadı kalın. Neçin nömer koyun zaki? 93'li 500 81 11 rakamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Bu boshlanishi. Aytadi-yu, bu hali hammasi emas. Zot qaraqa? Rossiyskiy zotlar. Lekin bo'yini balaligi bemalol 170 chiqar. Mamam qaraylar, boshlanishiga qo'yaman. Bunaqalari boshlanishiga. Badanini qaraylar, qo'y. Mashalloh. Aka bunga qancha so'rayapsizlar? 2 yarim million. Tilla qushga. Ha? 2 yarim million. 2 yarim million? 2 yarim. Mana. Bu ham mingtadan bitta tug'iladi, o'rtoqlar. 2 yarim million dollar ekan. Yo'q. Kami bor. Necha yoshlar? 4 yoshlar. 4 yosh. Yosh 2 yarim ming dollar. Bo'yin balandligi necha aka? 1.64. Zot qanaqa bunisi? Yevropadan ekan aka. Yevropadan? Voy mashalloh. Erkak yotdi. Mana. Oyoq qo'llari yengil aka. Yovosh. Ili anaqa ilonga o'xshaydi. Mana qara. Jonivori qara. Balaligi necha dedingiz? 1.64 aka. 1.64. O'lchangan ekan. Qiziqqan ukalarimizga telefon raqamini yozib qoldiramiz. 99-limidan 323 4ta 9. Bemalol telefon qilishingiz mumkin o'rtoq. Ochib olmasa yana. Assalomu alaykum hurmatli ot ishqibozlari, chorva haus obunachilari. Bugungi sana 8-iyul haftani dushanba kuni. Toshkent viloyati Qibray tumani, O'nqo'rg'onda joylashgan Sho'ro ot bozorimizdan abzori boshlaymiz. Like'dan bosib obuna bo'lmagan obuna bo'lib qolinglar. Akalar sotildimi bu? Necha pul ketdi? 20. 20 million so'm. 20 millionga baraka bo'lganlardan boshladik. Hammamizga nasib qilsin. Okey, yaxshi etoning. Buyursin. Egalik qiling, Xudo xolasi. Yaxshi chiroyli to'y ekan. Ketdik. Abzori boshlaymiz. Zeriktirmaymiz sizlarni. Uzmasdan boshlaymiz, uzmasdan. Bunga nechmi so'rayapsiz, aka? 1800 dollar kami bor. Vaka. Nech pul? 1600 dollar. Salom. 1600. 1800 dedi. 1600 ekan. Mana o'rtoqlar. Yoshi necha yashar bu? 2 yashar. 2 yashar bu. Bozor qancha qildi sir bo'lmasa, bozor. 1100 dollarga bermadilar. Egasi bilan sotdinglar. O'zini sotdim. Egasi bo'yam. Mashhur odammiz. Mana o'zi. Nechta nomer qo'yamiz, aka?
97-lik 404 91-23 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz kerak. Chiroyli o'ynaydi. Ichardi. Bularni chi? Chez degan tug'ilgan kunlari bugun, akam tabriklaymiz. Chez mana dog'ing ketdi, o'g'lochini. O'zini. Ya, xab bo'lib qolarlar-da. Toshkent otlari kanali bor. Instagramga o'tib obuna bo'lib qolinglar. Mana akamizdan tug'ilgan kunlari bugun. Men zo'roq, ya. Akam 1000 yoshlarga kiravering, 1000. Qo'yamiz 100%. Aka, men narxini ko'tarmayman. Kecha 15 millionga men qildim, bermas. Keling, menga bersa yosh qiz meni beradi, xursand bo'ladi. Odamlarga o'xshab 12, 13, 14 qilganim yo'q. Bu yog'ida borini berdim. Yo'q, bu yog'ida borini berdim. Yo'q, bu yog'ida borini Sarukiymi? Ben ben ben. Allah Allah. Allah Allah. Siz dekiyor masina. İki lavun yavrum. Dodan ham baraki kalala. Hayal din siz ugal. Gecana 15 milyon kişiyle bulamaz. Sağ tutuyor. Mama bir. 12. Naş konuyumuz 15 milyon dolar. Rızk Allah'dan de. Karşımı satsa, o da halese önünü başka yerden torip gelir. Birisi yüzüge karama kuyruğa. Kecha pul ko'rayotgan bo'lamasa kelsa ko'rib turibman. Bu ham kecha pul ko'rayotgan bo'lamas. Toza bo'ldi 15 million qor bilan. Xursandchilik bilan. Xursandchilik bilan. Men shunday 8 yosh qizim meni yubor ishiga olganman. Qariga topib kir. Mana navoralarimga olib qo'yib, olchoy boqibchi, yarim pulidan sotib ketganman. Ot qo'yib kirib bu nima deydi? Otsam chiqib ketgan. Qaramay. Qotot ko'rgiga ber bolam. Bering. Ber yaxshi gapiryapti, hozir boshingizda. Ne vuralım bu olsun? Belesem mi yok? Ya ben onu yukarı ki ben uzun. 13 kuvat gene gel. Uzun silin de gülün. 13 kuvat gene gel. 16 bergen dedi de ben gel. 16 bergen. Ben 15 kıldım. 16 bergen dedi. 17 bergen ben dedi. Hayır abi. Bir de yok yapın hemen. Sana küçük bu kadar kıyam olamazsın sana. 16, 17, 16. Ne olsun değil mi? Gel gel gel. 15 yarım böldü, kaşı balayı da ot düşüyor. Saatin elli saat. Saatin elli saat. Saat. Ben hemen yukçular soruyor muyum ben? Evet. Ne var lan? Adam bir gapı getireyindi. Evet, bir. Bir an bir ikisi bunu kıdırayın. Bala mı şimdi vattı? Hocakem var mı hocakem? Bu bir yana sen ne yapıyorsun? Onu dirildir bu bir yana. Buyur. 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 500 ming. Bular qilyapti. Nima, syomkamdan deganman? 12 ta tekinga qilib beraman deganman. Naqd emasmi deganingiz? Qo'sh berganlar. Gapiring siz ham. Oti nima edi? Shokir. Bas. Shokirjon. Shokir. Shokir. Ey. Ey. Ha, bu qattiq odam sotdi. Shokir, tengin chiqdi, tekinni ber ukam. Pulidan ham baraka topish. Shunda qising yersiz qoladi. Ber ukam. Biya. Ukam deganiga shuni qo'lni qo'shmadan qo'yma. Bedo kelsa-da. 500 ming so'm so'radik. 15 million 500 ming ko'tardi. Mani mo'ljalimdan 1.5 million oshuv bo'ldi. Bering. Yo'q. Bitta kichkina qizni xursandchiligi uchun olamiz. Ertaga barcha zarariga sotamiz. Qurdirib katta qilib yurar. Astoydan nech pul o'tib berasiz 16? Nech pul o'tasiz? Nech pulga berasiz?
100 million. Mana boshlandi. Shaqalda shunchalik yuribdi o'rtoqlar. Tek joyda oyog'idan o't chaqni degan. Taysin, nech pul so'rayapsizlar bunga? Taysin. 30 million. 30 million, nasonda. 30 million. Qara qo'yadi. Yosh necha yosh? Yosh 10 yosh. Uloqqa so'rasan? Ha, uloqqa yaxshi. Tarbiyasi zo'r bo'ladi. Ha, zot qanaqa? Qorabay, o'zat. Qirg'izistondan kelgan ekan o'rtoqlar. Qorabayir. Mana. 30 million kami bor. Bo'yin balandligi necha? 65 lik, aka. 65. 65. Shovar, yo'q, yosh. Avvalo suv olyarsa kerak. Nechi nomer qo'yamiz, aka? 99-lik. 99-lik. 123. 323. 4-9. 4-9 o'rtada. Mana ko'rib o'zingizga baho beringlar. Razvorotlari, razgovlari zo'r ekan. Oyoqlarida bitta ham xato joyi. Qora tuyoq. Qirg'izdan kelgan. Sekin yurg'iz. Bu yoq chapga. Bu yoq quyosh tushib qoladi. Baraka o'tiringlar. Aka, omi qo'yaveray, olib ishimiz bor. Nech pul so'radingiz? 25. 25. Bajadan biroz o'xshatdi. 25 million so'radingiz-a? Aka, siz qancha so'rayapsiz? Meniki emas, mana qancha? Ketishib oldi. Jon. Barakasi bo'ldi, xudo xolasi ko'rsatamiz barakani. Cho, janob. Hey, chapga bir, chapga. Taysin. Taysin, taysin. Ha. Chidolay ekan-a? Qani egasi? Aka qancha so'rayapsiz? Jano, ilonga o'xshab ketar ekan-a? Mana endi navbatdagi otimiz. Tayson, bir o'zingni ko'rsat. Sekinroq yur. Jonor, mana zulukka o'xshab kelishini qaranglar. Hay jonor. Aka qancha so'rayapsizlar bunga? 40 million. 40 million so'm kami bor, a? Kami bor. 40 million kami bor. O'rtoqlar. Mashalloh. Yosh necha yoshar? Yoshi 6 yosh. 6 yoshar, a? Buni o'yini bor, ulog'i? Ulog'i bor. Zot qanaqa? Tezlik, tezlik. Qorabay, o'zimiz mesni yotdik. Qorabay, o'zimiz mesni yotdik. To'rt tuyog'i oq ekan, ko'ringlar. 5 qaqshiqa, bilmi? 40 million kami bor. Bo'yining balandligi necha? Bo'yining balandligi 170. 6 yashar, bo'yining balandligi 170. 5 qaqshiqa. Qorabay, mashalloh. Mana. Ulog'i bor. Nuqsoni yo'q. Nechi nomer qo'yamiz, do'stim? 94-lik. 621 03 35. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Kimdan bu? Nech pul so'rayapsizlar? 2000. 2000 dollar kami bor ekan. Badanida yozuv nima ekan, aka? Tamg'asi. Adres. Tamg'asi. Yoshi necha yashar? 6 yashar. Narxi 2000 dollar. Zot qanaqa? Qirg'iz.
Boyunu balanıgı ne çok ki? Bunu 64. Bunu 64 eken. Canuar, bana. Hakiki çavandoz gereği bu atki. Yüzünü karayla. Hakiki ne için öner koyamız? 99 lik. 999. 999. 999 ortalık. Kulligini ko'ringlar. Tulpor haqiqiy. Taysinning navbatdagi otlari. Qayda? Taysin bunga qancha so'rayapsizlar? 25 kilo. 25 kilo. Yoshi necha yashar? Yoshi 8-9. 8-dan 9 ko'rdi o'rtoqlar. 25 yashar. Ulağı var mı yok mu bunun? 25 bin. Ha? 25 bin. Yaşı 8'e 9. 25 bin ne? 25 bin. Boyun balalık içi. Boyun balalık bu 55. Bu 55 boyun balalık. Peki razgımız oraya. Bir tane atır korasam arkaya görürüz. Çalkı yürü yürü yürü. 90 torluyum ne? 621 0335. Qo'ng'iroq qilsanglar, bularda turi ko'p. Kelsanglar tanlab olasiz. Hammasi. Toy, biya, ot, hammasidan. Poni ham bor dash. Top beramiz. Qayding bu yoqqa qara, do'stlar. Sekin, shatib yuring. Yaxshi. 27 million bo'libdi shu. Otni narxi berilmayapti. Yani 27 milyon ge. Barak ya. Yani şu. Ne toka? Sağ ol. Narxi 20 million. Nechinchi bolasini tutgan? Bu uchinchisi, xudo xolasa. Aha. Mana sovg'a beraman. Qani, oling. Eng nozik joylarini oling.
o'tiradi o'rtoqlar. Bo'lyapti, ayt. Sog'in, tayyor. 20 ming. Bemorlardan muammosi bor odam bo'lsa, massajyor bilan tayyor. Aka, nech litr beradi xudo xolasa? Bir soqqanda. 1 litr bormi? 1 litr. Bunda 24 soatda sog'sa 200 grammdan ketdi. Soqqa kam berarkan. Bir berganda. Ya, bir berganda 1 litr beradi. 1 litrdan beradi, to'g'rimi? 24 soatda qancha bo'ladi? Har 2 soatda sog'asiz, xudo xolasa bir 7-8 litr suti bor. 1 gram sut bermaydi. Muammosi bor odamlar bo'lsa, 1 gram sut bermaydi. Sutlar ya, bu muammosi emas. Ularni nechta qo'yamiz? 90 lik. 90 lik. Ularni o'chirib tashlayman ular. 92 1 gram sut bermaydi. 87.09. 87.09. Savdirat. Ularni olaymi uni mashkani? Bolasi piyama yo'q. Bolasi yo'q, yo'q bo'ladi. Bolasidan qolmaydi. Bolasi erkak. Salom, dadam. Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz bozorda biringiz? Nima sotildi? Voy, mashalloh. Nech pul bo'ladi aka? 21.600. 21.600. Qani buni sheringlar? Bekitdingizmi? Mana sheringlar. 21.600 ga baraka bo'lib to'rtalar. Ey, sotiladiganlar ham bor. Hammasi sotiladi. Nech birda? 10. Nech berding? Qanchaga? Mana yaxshi ishdi. Ichimizni 30 millionda. Gapir. O'rtoqlar mana 3 tasini 32 millionga oling desh. 3500. Chiroyli. Nechi nomer qo'yamiz? 90 lik. 90 lik. 233. 233. 2762. 2762. 5 pul do'stmi aka? 1500. 32 bo'lsa oldi. 5 tasini. 3 tasini. Cho'g'ini. Aka nechi yashadi? Albinas. 6-7 yosh bo'lsa kerak, oldi bizga emas. Nech pul so'raysiz? 40 million bo'lsa. 40 million kam bor, ha? Mana men so'rayman. Odam ko'ziga o'xshaysiz. Bozor qancha qilib so'radi, so'ramadi? Men so'rab turishibdi. 40 millionlar. Yoshi 6 yasha. 40 million kam bor ekan. Nechi nomer qo'yamiz, aka? 90 lik 828 828 44 Qaysidan boshlaymiz aka? Assalomu alaykum. Sizmisiz? Buni nech bilan aka? Urg'och ekan, ha? Urg'och. ikkita surg'och qolgani yo'q, ya'ni ikkita surg'och. 9 milliondan so'raldi. Hali ikkitasi 10 milliondan kam. Kami bor? Kami bor. Ular 9 dan. Ular 9 dan kam. Qanday? Soni ko'p bo'ladi. Yana bormi yo? Yo'q. Ular nech bilan kam? 12 dan kam. Bular mana 12 dan kam bor. Mayda to'ylagan bo'ladi bularda. Qo'zi qo'chqonlar bo'ladi. Qiziqqan akalarimizga bemalol telefon qilib bog'lanishni bildim. 94 lik bilan 651 29 20. Ha, chiqari. Bo'k chiqari. 94 lik 651 29 20. Thank you.